Menimcha, shu ahvoldamiz hozir. Lekin har kimni o'zini fikri. Qo'shiladiganlar bo'lsa, xursand bo'lamiz. Uyda ota o'rni pasaygan sayin onaning hurmati qochishi tayin. Pul topib bola otaga xo'jayin, bizlar tushib qolgan ahvolga qarang. Internet dastingdan qilaman nola. Yoshlar xulqin buzding, o'qishi chala. Telefon o'ynaydi 2 yosh bola. Bizlar tushib qolgan ahvolga qarang. Isrof gunoh, ko'zni oching, yaronlar. To'yda axlatga otilmoqda nonlar. Duosiz turib ketar ko'p mehmonlar. Bizlar tushib qolgan ahvolga qarang. Yoshlar kattalarga bermaydi salom. Bismillohsiz boshlanar ovqat taom. Faqat ma'rakada o'qilar kalom. Bizlar tushib qolgan ahvolga qarang. Ba'zi qizlar sochin kesib erkakcha, oyog'iga kiyib yubka, tor shimcha, yo'qoldimi millat hayosi shuncha? Bizlar tushib qolgan ahvolga qarang. Yetimni haqqin ham og'izga soldik. Porani hadya deb suyunib oldik. Xudoni qahridan qo'rqmayin qoldik. Bizlar tushib qolgan ahvolga qarang. Azimjon, she'r yozma maqtov kelsinga. Ibodat qilinmas birov bilsinga. Hajga borilmaydi xo'ja ko'rsinga. Bizlar tushib qolgan ahvolga qarang. Davom etamiz ekan. Rahmat, rahmat, sog' bo'linglar. Alloh rozi bo'lsin hammangizdan. Menimcha, shu ahvoldamiz hozir. Lekin har kimni o'zini fikri. Qo'shiladiganlar bo'lsa, xursand bo'lamiz. Uyda ota o'rni pasaygan sayin onaning hurmati qochishi tayin. Pul topib bola otaga xo'jayin, bizlar tushib qolgan ahvolga qarang. Internet dastingdan qilaman nola. Yoshlar xulqin buzding, o'qishi chala. Telefon o'ynaydi 2 yosh bola. Bizlar tushib qolgan ahvolga qarang. Isrof gunoh, ko'zni oching, yaronlar. To'yda axlatga otilmoqda nonlar. Duosiz turib ketar ko'p mehmonlar. Bizlar tushib qolgan ahvolga qarang. Yoshlar kattalarga bermaydi salom. Bismillohsiz boshlanar ovqat taom. Faqat ma'rakada o'qilar kalom. Bizlar tushib qolgan ahvolga qarang. Ba'zi qizlar sochin kesib erkakcha, oyog'iga kiyib yubka, tor shimcha, yo'qoldimi?